aholi jonidan to'yda hamma narsani orqasi haqiqat izlab majbur bo'ldik blogerlarga aloqaga chiqishga. Endi o'zimda dokazatlarim bor. Hokimdan ham hech qanaqa yordam bo'lmadi. Noqonuniy qulab tushyapti. Astigan joyim uyim yotib. Buni tadbirkor boshlayapti. Tadbirkorlarimiz bizga shunday aytayaptiki, "Nazira, bu yerda dokument tushunar ekan, hamma yo'qni bilaman" dedi. Bu yerda dokumentni men beraman, hokimiyatga o'varadi, hokimga o'varadi. Qayga o'varsa o'varib, meniki bu. Mashinalar yaxshi turib yotgan. Yo, bu oshxonaniki ekan ekan, oshxonaniki. Nariyoda ekaniki deyapsizmi? Oshxona binosi deyapsiz. Shu blogerlarga yarmishga, chunki o'zimizni xalqimizga ishonmayapmiz, biz yashayotgan joyimiz. Biz xalq bu narsaga norozimiz. Assalomu alaykum, hurmatli blogerlar. Sizlarga murojaat qilishimizdan bizning asosiy maqsadimiz biz Andijon viloyati Bo'ston tumanida Ma'ruf mafaisida yashovchi 24 ta xonadon, ya'ni ko'p qavatli binolarda yashovchi xalqimiz. Biz sizlarga murojaat qilishimizdan asosiy maqsadimiz bizga mana shu bizning domimizda bo'layotgan muammoni keng yoritib berishingizlarni va buni oxirgi yechishingizlar talab qilamiz. Maqsadimiz, niyatimiz bizning domimiz oldiga noqonuniy binolar tushmoqda. Buni tadbirkor boshlayapti. Tadbirkorlarimiz bizga shunday aytayaptiki, bu yerda hujjati bor, qonuniy, biz ruxsat olganmiz, deyapti. Lekin aslida bu narsa bizning domimizning pajarniy xoti. Endi pajarniy xot deb sizlarga yangi yo'l ochib qo'ydik. Mana shu ko'prikdan qatnaysizlar. Bu yoqda biz tenderda yutib oldik, deyapti. Endi savol tug'iladi-da, pajarniy xotni tenderga qo'yish mumkinmi? Yoki bo'lmasam pajarniy xotga mana shunaqangi binolar qurish mumkinmi? Agar qurish mumkin bo'lganda 24 ta xo'jalik yashaydi mana shu binoda, ya'ni ko'p qavatli binolarimizda birortamizga na kladovka, oldimizda kladovkamiz ham yo'q, yoki bo'lmasam sharoit yo'q bizga. O'zimizga shu narsani qilib bersa bo'lmaydimi? Hozir pajarniy xotimiz yopilgan. Yurishga yo'limiz yo'q. Lekin bizni aldab bular yangi ko'prikni ochib qo'ydik, mana mash tomondan yurib o'tasizlar, deyapti. Qaysi qonunda bor mana shu pajarniy xotni ustiga tenderda yutib olib bino qurilsin degan? Biz bu qilinayotgan qurilishlardan barchamiz xabar topdik, ammo lekin bizga har xil yolg'onlar bilan hujjati bor deb tegishli mutasaddilarga uchradik, lekin hech qaysinisi kelmadi. Bir marta kelib o'rganib ketgan bo'yi qaytib telefonlarimizni ham ko'tarishmayapti. Biz majbur bo'ldik sizlarga murojaat qilishga, lekin biz bu qurilishga hammamiz norozimiz. Bu narsa noqonuniy, lekin qonunda ham ko'rsatilmagan bu narsa. Biz xalq bu narsaga norozimiz. Undagi qupaqroq kelib ko'ring. Yo, necha yildan beri edi? Men mana u do'konni olganimda qayga tushardi? Aytibdi, siz olgan paytingizda men qayerdan bilaman uni? Siz olganingiz 10 yil, 15 yil oldin siz olganmisiz yoki otangiz olganmi? Mana do'konni bunday qilib qo'ygan, har yili remont qilaman. Shunday uyim qulab tushyapti. Ash qilgan joyim uyim yotib, mana kirish. Hozir oshxonani so'rayapsiz-da siz davlatdan. Oshxonani o'rni qayerda? Mana o'zingiz ayting shu qo'shnilar, mana hammamiz. Oshxona qayerda? Mana bu yer dokumentga shunar ekan. Hozir dokumentni bu yerga beraman. O'varib hokimiyatga o'varadi. Siz oshxonani o'rniga so'rayapsiz ekanda bu yerda men gaplashdim kadastr bilan. Hazrat, bu yerda dokument tushunar ekan, hamma yo'qni bilaman dedi. Bu yerda dokumentni men beraman, hokimiyatga o'varadi, hokimga o'varadi. Qayga o'varsa o'varib, shu blogerlarga yalinishga, chunki o'zimizni xalqimizga ishonmayapmiz, biz yashayotgan joyimizga. Mayli, hammamiz beganamiz deydi. Xafa bo'lishimiz yo'q. Hammamiz baylab qo'ygan yo'q bega. To'ppa to'g'ri. Bega baylab qo'ygan yo'q, hech qaysimiz. Ming marta agar shu narsani tushunib yetgan bo'lsangiz, Allohga. Bitta narsada endi meni fikrim to'g'ri, endi hali maxsus hujjatingizni ko'rmasdan turib bir narsa deya olmayman. Balkim hujjatingiz qonuniydir, balkim boshqadir. Nima bo'lgan taqdirda ham birinchi o'rinda shu odamlarni, mahallani roziligi bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda. Insoniy yuzasidan hamda. Sababi siz ham biz ham hammamiz shu xalqni bitta vakilimiz, misol uchun. To'g'ri, to'g'ri. Chunki kimdir norozichilik qilib tursa, o'zingiz bilasiz, qilgan ishingizda baraka ham bo'lmaydi, halovat ham bo'lmaydi. Endi misol uchun bitta o'zi men bilishimcha ko'p ham odam yashamas ekan o'zi. Ozgina bir nima deydi, dariga quloq solib, eshitib, harakat qilinsa, harakat qilyapti mana. Mo'yim mashinada yashadi, mana buyoqda chiroyli uy qildi. Yo'q, ketadi issiqqina pastga. Yo, endi uni hammani o'zining ishi masalasida, men demoqchimanki, umumiy aytmoqchimanki, ko'pchilikda ozgina dardini eshitib, murosa qilinsa, hamma yo'q bir joyda odam, hammada, misol uchun, hamma bir joyda odam. Kichik misol uchun
Go'rga olib ketmaydi topgan narsasini. Qilinsa, misol foydasi tegsin, shu mahallaga foydasi tegsin birinchi o'rinda. Shartga tegsin. Do'stlar, demoqchiman, hujjatingiz u kilamtida hujjat. Birinchi o'rinda odamlarning roziligini olib, bir murosa bilan chiroyli qilinsa demoqchiman. Yaxshi emasmi shu? Bu bir yaxshilikcha biz yillar mobaynda bu odamlar esa urushib yurdik. Men pichoq ham olib tushganman o'ziga. Uchastkoylar ham tushgan o'rtaga. Meni tepamda ikkita qo'shni bor. Men majbur emasman-da, bitta o'zim pastda o'tirganim bilan. Endi hoji bo'lmasdan oldin chush erkaging bormi? Bu domda erkak bormi? Deyap, erkak bo'lmasa qayerdan topib beraman erkakni? Majbur bo'ldim. Ikkita qo'shnim eri bo'lsa ham tushmasa ham men tushdim kechasida bolalarim kichkinaligida. Shu odamlar uni qurib qo'ygan, biz o'zi bu yerda foydalanadigan joy edi bu yerda. O'zi asli bizga qarashli joy. Qarovsiz qolgani uchun deb qurib oldi. Mana endi hech kim foydalanmaydi bunda. To'sib qo'yapti. To'ssa bu domga nimasi borki, mana nam, hamma yo'l namli bo'lyapti. Oldi tomoni ham mana shu uylarga nam beryapti zak. Havo aylanadigan bir joy yo'q. Domda yashirgan hakim Anzaton ko'cha bosdim. Haqiqatni izlab majbur bo'ldik blogerlarga aloqaga chiqishga. Iltimos, yordam berishlaringizni istayman. Menda audio viziplar, kadastr, arxitektur hammasi bilan gaplashga menda o'zimda dokazatlarim bor. Iltimos, ommaga yordam beringlar. Hokimdan ham hech qanaqa yordam bo'lmadi, arxitekturdan ham. Mana soat 5 ga yig'ilishga chaqirgan, hamma tayyor, qo'shnilar kutyapti. Bunaqadan 3 marta, 4 marta bo'ldi. Mana shu domimizni, biz yashayotgan fuqarolarni bitta o'rni bor, hurmati borligini iltimoslardan yordam qilinglar. Kerakli narsalar o'zimizda, hamma narsa tayyor. Bizda ovoz ham, video tasmalar ham, hamma narsa yetarli. Men mana shu yerda 20 yildan beri yashayman. Bet zakandi, atxodni joyi, betga bu auksionda qo'yiladigan, sotuvda qo'yiladigan bino emas. Bizga g'alati hujjatlarni ko'rsatib, bizga hali u, hali bu deb gapiryapti. Biz betda yashaydigan odamlar tinchligimizni ham buzyapti. Kirib ko'rishlaring mumkin. Uylarimizda asha ko'chgan joylar mana aylanib, mana shu polniy bizda suv ham, svet ham, gaz ham, hamma narsa nosoz. Shu narsalarni ko'rib chiqib, iltimos, ommaga yordam beringlar, shu bo'zda shu qonunni tushunadigan odam bo'lsa kelib o'rgansin. Hokimiyatda, prokuratura, suv, gaz, musor, zakan bo'ylari bizda umuman hech qanaqa muammolarimiz qonunan tomonidan hal qilinmayapti. Iltimos, yechib berishlaringni iltimos qilaman. Mirziyoyevga shu yetkazishlaringni istaymiz. Faqat shu prezidentimiz yordam bersin, xalq ko'rsin haqiqat bor yo'qligini. Bunaqa narsa Bo'z tumanida hamma yerda noqonuniy binolar ashincha so'm mingta. Aholi jonidan to'ydi hamma narsani orqasidan. Bir dachadan, yagona dachadan jo'natganman. Qaysi biriniki bu? Mashinalar qurib yetgan. Yo, bu oshxonaniki ekan aka. Mana shu oshxonaniki. Nariyoda ekaniki deyapsizda. Oshxona binosi deyapti buni ham. 96 metr kvadrat deyapti. 96 kvadrat. Buzib qayta qurish uchun deyapti. Rekonstruksiya qilishga avgust 9-chisi ruxsatnoma beryapti. Rejalashtirish topshirig'i. Hozir bu mana joyingizga, to'g'rimi? To'xta, aytaveraveringiz. O'zi tushuntirish bersa agarda, nimaga rasmga olganini, keyin nima qilasiz? Buzib turib boshqa tan qilishga ruxsat olyapsiz. Nariga joyingizchi? Hozir buni ham hozir ko'ramiz, o'rnatmasi bo'yicha nima qilamiz? Nariga ichkari keldi. Mana bu yerda to'g'ri tushuntirib ko'rsatib olaveray. Mana ko'rsating bo'lmasa. Mana yana ko'rsatingmi? Eski joyingiz. Eski joyingiz qaysi edi eski joy? Bunda eski joy yo'q, mana eskini qonunlari. Chizmasini oching-chi o'shani. Chizmasi bor. Mana 2000-yil yillarda mana qaror chiqyapti. Hamma yo'q. Qancha maydonga chiqqan? 97 6 qaror 97 6. Maydoningiz shuncha bo'lgan ekan-a? Ha. Kimdan sotib olganingiz? Hojimatov tog'amdan sotib olganman. Hojimatov Qulatjon. Ha, Hojimatov Qulatjon tog'am bo'ladi. Oshxona. Ha. Solishtiraylik. Haqiqatda shu joyga to'g'ri kelyaptimi yoki yo'q? Nasib bo'lsa kerak chizmas. Yo'q, o'sha narsa emas. Ha. Mana joyi. Mana shu joyi. Yo'q, mana nariyoqda.
Bunda ki azman bir şey gene hemen seni şüntürüp kürsat binemeye gel. Hemen seni. Bana karar çıkı yaptı. 98'inki çıkı yaptı karar. 16. yüzyı yaptı mı? Don numarını etti. 16. Aldı da diye yaptı mı? Ne de yaptı? Yani de hoş bana binası kuruş için 96 acilatı görüştüm. Ne de hoş bana Buyur mesela. Az daha. Hı, açıyor. Hayır. Bu muhafaza meydanları. Hazır. Tamam. Hadi. Hujjatingiz mali, hujjatingiz o'sha paytda qilingan bor. Lekin hozirgi hujjat mana qurilish qilmoqchi bo'lgan joyingiz bor-ku? Ha. Mana shu narsa. Mana shu loyihasi? Ha. Aynan o'sha eski qurilish eski oshxonani o'rniga tushyaptimi yo yangi joy qo'shyapsizmi? Orqasiga siljityapti. Domdoniga qo'shyapsiz, to'g'rimi? Ha, pajarning xuddi nariyadan qilib beryapti. Ho'p. Ha, domdoniga yapishtiryapti. Domdan qancha metr masofada, ya'ni zakan ham turibdi ketdi. Siz hozir mukammal qurilish qilyapsiz, to'g'rimi? Zakandan 1 metr qolyapti. 1 metr. Bu muhofaza maydoni qanchadir bo'lishi kerak, zakan. 20 santimetr duvoqa. Ana undan qochyapman. Domda. Domdalarni anaqa oralig'i masofalar hisoblanadi. Yo, endi uni tushundim. Deraza yo'qligi uchun ruxsat bergan bo'lishi mumkin. Deraza yo'qligi uchun. Siz nariyoqqa yo'qqa beraman degan bo'lsangiz, boshqa bo'lsa, ruxsat bergan bo'lishi mumkin. Masalan, ikkinchi tomoni meliratsiya, mana zakalarni qarayapti, ko'rdingizmi? Muhofaza maydoni bor. Ha. Shu muhofaza maydoni bo'yicha ham bu nimadan o'tganmi? Ularni nimasi deydi? Meliratsiyadan. Ruxsat bergan ular? Nar tarafdan. Nar tarafdan. Bu tarafga o'zlarining xulosasini berganmi? Yo'q, chiqardi. Narda bormi shu narsa? Nariga nimda bor? Yo, men demoqchimanki, biz buji ishdik, hamma tashkilotga kirib chiqamiz-da bu bo'yicha. Bekorga mana hujjatlaringizni hozir nusxasini olmayapsiz. Bu bo'yicha agar gaplar bir-biriga qarama-qarshi kelib qolishi mumkin, shu narsalar so'rab olyapman. Kim tasdiqlagan buni aka? To'xtang. Tumanda arxitektor tasdiqlaganmi? Yuldashev. Yuldashev shekilli. Kim tasdiqlagan? Mana ochiq turibdi. Ochindi? Yo, bular o'zlari xususiy nima firma qilyapti loyihani. Ashnaqa loyihachi. Bu tumanda arxitektor tasdiqlash kerak bu narsani. Bu ariza berilgan, ariza bunga kelgan. Kadastrga kelgan. Hali oxiriga yetgan yo'q-a ishingiz. Yo, tumanning hokimiga kirgan bu. Yo, tushundim. Hozir jarayonda ketyapti-da, hali to'liq ruxsat olganingiz yo'q-da qurilishga, to'g'rimi? Yo, mana shu bo'yicha hozir turibdi. Muofada turibdi. Hokimiyatda turibdi, ha. O'sha hamma tashkilot ko'rib chiqib, o'zini xulosasini beradi-da bu narsaga. Ha, ha. Hozir bu siz o'zingizni qilgan emas xolos-da, haligi nima deydi? Loyihangiz. Loyihangizni hali hech kim tasdiqlagani yo'q. Ularda bularda hozir vakolatini olib qo'ygan, pechatini olib qo'ygan bularda. Kimda? Bir dachali orqali bo'lib qolgani mana qilib. To'g'ri, elektronni bo'lib qolgan. Elektronni aylanadi hujjat. Lekin shunaqa bo'lsa ham baribir aylanib aylansiz bo'ladi. Hali ruxsat olmabsiz. Nega bizga 20 kun muhlat deb muhlat berdingiz? Hali dokumentingiz to'liq tasdiqlangan yo'q. Tasdiqlamagan hujjat uchun bizdan 20 kun muhlat olyapsizmi? Hozir hazrat o'zbek bo'lsa, shu narsan. Hozir mana shu narsa qurilishga berilyapti, to'g'rimi aka? Berilyapti. Mana u narsa birinchi etaj kutib, eshik akva qo'yganimdan keyin yana kadastrga boraman. Kadastr meni nomimga mana ularni yo'qotib yuboradi, meni nomimga qaror chiqarib, dokumentlarni qilib beradi. Men mana qurilishga, 3 yil mada qurilishga mukammallik.
Kuruluşga hozir men biz talab qildik yoki o'z xohishingiz bilan chiqardingiz pazarni xuddi almashtirishga. Eski nomdan foydalanish bo'lyapti. Hali opa qurilishga ruxsat bo'lgan yo'q ekan. Qurilishga. Mayli. Xotira olib nima qilish kerak yo'q. Qurilishga ruxsat bo'lgan yo'q hali. Bularni haqiqatda nimasi chiqqan kadastrda eski oshxonalarning o'rniga ruxsati berilgan, lekin yangi loyiha hali tasdiqlangan yo'q. Qurilishga ruxsat degan loyiha hali bo'lmadi.